assalomu alaykum hammaga kanalimga ge, xush kelibsizlar bugun yana bir baqlajondan mazali yumshoqqina taom tayyorlab ko'rsatmoqchiman buning uchun men 4 dona baqlajon ishlatdim sizlar oilangizlarni soniga qarab masalliqlarni ko'paytirib yoki kamaytirishinglar ham mumkin endi esa baqlajonlarni yaxshilab juva bilan har tomonini ezib chiqamiz bir xil qilib ichlari yumshoqqina holatga keladi Etmen, mana ko'rsatib o'tyapman men hammasini ezib oldim mana shunaqa yumshoqlikda bo'lishi kerak ichlari ham juda judayam yaxshi bo'shab chiroyli chiqadi ana endi muzdakgina suvga baqlajonlarni sob olamiz va bir osh qoshiq to'la tuz solib ustini tarelka bilan yopib o'n minutga qo'yib qo'yamiz tuz solganimizda yanayam baqlajonlarimizni yumshatib chiroyli holatga keltirib beradi endi olib qo'yamiz ustini bekitib va ichiga nachinkasiga bir dona piyozni men mayda qilib to'rg'ab oldim va 200 g go'shtni ham mayda qilib to'rg'ab bir dona pomidor ishlatdim va bir choy qoshiqda tomat solib tabga qarab tuz solib oldim sizlar xohishga qarab ichiga nachinkasini ham o'zgartirishinglar mumkin ya'ni guruchni qaynatib farsh bilan qo'shishinglar ham mumkin tabilarga qarab har xil narsadan solsanglar ham bo'ladi ichiga endi esa bu orada baqlajonlar ham tayyor bo'ldi mana endi ichini ko'rsataman qanaqa chiqqanligini pichoq bilan ehtiyotkorlik bilan kesamiz ichlari juda ham chiroyli bo'lib bo'shaydi mana ko'rib turganingizdek, ichlari anchagina yaxshigina bo'shagan endi esa boyagi nachinkamizni ichiga to'ldirib to'ldirib solamiz ya'ni pishayotgan jarayonida masallig'imiz ozayib ketishi mumkin shuning uchun to'la to'la solishni tavsiya qilaman aytib o'tganimdek xohishinglarga qarab yana boshqa narsalardan ham ichiga solishinglar mumkin ya'ni guruchni qaynatilgani farsh bilan solsanglar ham bo'ladi ozgina nachinkam ortib qoldi mana buni esa qovurish jarayonida solman endi esa sous tayyorlab olyapman bir osh qoshiq tomatga ikki yuz gramm suv quyib yaxshilab aralashtirib olamiz qizib turgan yog'imizga boyagi ortib qolgan nachinkamizni solib qovurib olamiz va baqlajonlarni terib chiqamiz ustiga esa sousni quyib olamiz yarim soat davomida o'rta olovda pishirib olamiz ustini yopib ana endi yarim soatdan keyin pishib chiqdi juda ham yumshoqgina bo'lib ezilib chiqqan mazali bo'lib mana ko'rsatib o'tyapman qanaqa chiqqanligini sizlar ham tayyorlab ko'ringlar juda ham mazali chiqadi kanalimga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar